Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz guruhimiz ahllari, Alloh subhanahu va taoloning izni bilan siz saxovat beshi insonlar tomonidan mana shu ihson qilgan Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin. Mana shu bemor bir hojonamiz bor ekanlar. Ihson qildilar, jonliq ihson qildilar. Mana shu 24 ta xonadonga 2 kilogramdan go'sht tarqatamiz inshaalloh, ihson qilinadi. Mana shunday bemorlarimizga Alloh subhanahu va taolo bu ihson qilgan mana shu onaxonimizni ham o'z dargohida qabul qilsin, o'ziga mahful bo'lgan, o'ziga mahbub bo'lgan ihsonlar qatorida qabul qilsin, beriyo besuma qilingan ihsonlar qatorida qabul qilsin. Ilohim dardlarga shifoi kulliyalar, shifoi ojizalar ato qilsin. Ichaytirgan qilayotgan muolajalarni o'zi ta'sirchan qilsin. Ilohim ihsonlarni 100 va undan-da ziyodasidan ko'paytirib bersin. Dardiga shifo bersin. Haqlarga duo qilib qo'yilganlar sizlar bilan birgalikda mana shu ihsonlarimizni haqiqiy haqdorlariga, qalbi kemtik yetim bolalarga, azlar mana shu yon atrofimizda yetim bolalar bo'lsa, bugun mana shunday qalbimiz bilan isloh qilib ko'rib qo'yaylik, holidan xabar olaylik. Mana shu go'shtlarni yeb mazza qilib, mana shu arafa oshlarini o'tkazib olishlikni Alloh taolo nasib ro'za aylasin. Hammalaringni Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin. Ertangi so'yiladigan qurbonlik jonliqlaringizni Alloh taolo o'z dargohida qabul qilsin. Barchalaringni Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin. Barcha bemorona ahli islomga shifoi kulliyalar, shifoi ojizalar ato qilsin. Musofirda turgan barcha aka-ukalarimiz va guruhimizga odam qo'sha turganlardan Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin. Ikki dunyoda baxtli, saodatli bandalardan qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.